qumor o'yini shariatda ham, jamiyatda ham taqiqlangan o'yin hisoblanadi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari chilimxonada tashkil etilgan qimorxonani fosh etdi. Joriy yilning 18-dekabrdan 19-dekabrga o'tar kechasi Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan Samarqand shahar Yusuf Hamadoniy ko'chasida joylashgan chilimxonada tezkor tadbir o'tkazildi. Yarim tun bo'lishiga qaramasdan Samarqand shahrining Labig'or mahallasida yashovchi 23 yoshli fuqaro 30ga yaqin shaxslarni yig'ib tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yini tashkillashtirgani hamda har bir o'yin uchun 5000 so'mdan pul yig'ib olgani aniqlandi. Bu bolalardan har qondan 5000 so'mdan olayotgan edim. Endi pul bo'lsin deb. Ganjimdan pushaymonman. Bolalar boshqa qaytarilmaydi. Özüm bilmasam nima qilib qo'yganimni o'zim bilmasam qopman. Ushbu o'yinda 9 quti ochilgan karta kalodalari, o'yin uchun berilgan 906 ming so'm pul, 26 ta har xil turdagi uyali telefon apparatlari, 1 million 514 ming so'm va 100 AQSh dollari miqdoridagi pullar xolislar ishtirokida ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olindi. Shu ketdik, karta o'ynadik. Qalan xona egasi chaqirib telefon qilib, biz ketdik, o'ynadik 5 million. 5 kishi bilan. 9 kishi. Ushbu holat yuzasidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda va endi mazkur shaxslar qilgan ishi uchun qonun oldida javob beradi.